Bugungi kunda o'quvchilarga ta'lim berish texnologiyasiga chuqur e'tibor berilayotgan bir vaqtda o'qituvchilar o'rtasida o'zaro do'stona raqobatni shakllantirish, orttirilgan tajribalari bilan almashish maqsadida professional ta'lim muassasalari, ya'ni kasb-hunar maktabi, kollej hamda texnikum pedagoglari o'rtasida eng yaxshi media dars va eng yaxshi o'qitish materiallari to'plami yo'nalishlari bo'yicha tanlovning viloyat bosqichi Angren shahrida bo'lib o'tdi. Unda 22 tuman shahardan hududiy bosqichlarda saralanib kelgan ustozlar ishtirok etdi. Qisqa vaqt ichida ko'proq ma'lumot yetkazib berish, dars vaqtida innovatsion texnologiyalardan foydalanishni takomillashtirish, dars jarayonini to'g'ri va samarali tashkil etish uchun ishlab chiqilgan ta'lim dasturi bo'yicha eng yaxshi media dars yo'nalishida Angren shahar 1-sonli kasb-hunar maktab o'qituvchisi Abduhasimov Lochimbek va eng yaxshi o'qitish materiallari to'plami yo'nalishi bo'yicha Bo'stonliq tumani 1-sonli kasb-hunar maktabi o'qituvchisi Yusupova Saodat g'olib bo'ldi va respublika bosqichiga yo'llanmani qo'lga kiritdi.